Ana biz hozir o'zimiz yetishtirgan kartoshkalarni ko'chiryapmiz. Gapirib Bu turibman. birinchi bosqichi. Ekib turganini ham olamiz, ko'rasizlar xodima. Shunga qarab sekin dehqonchilik boshlamoqchimiz. Birinchi yil shunday ish qilyapmiz. Yaqinda olib ko'rsataylik. Keyin mayli ko'rib tomosha qilib like bosishni unutmanglar. Abdirat bo'lib ketdi. Senga kimlar boshladi? Mana yaqindan ko'rsataman. Mana kartoshkalar ketdilar, o'zi yotibdi mana. O'rtasidan bo'ldik. Bu kartoshka qayt chiqqanday katta katta bo'lsa, o'sha holatga kelgan. Videoni kuzatasizlar. Keyingi bosqichlarni ham albatta olib ko'rsatamiz. Kuzat, yaxshilab olish, ko'chirishda ehtiyot bo'lasizlar. Kurtaklari uzilib ketmasligi kerak. Ya'ni kartoshka ikkitasi butlab ketibdi. Ehtiyot bo'lib ajrating. Telefonni senga bersam bo'lar ekan. Ha. Kartoshkani qanchalik katta bo'lsa, hosil ham shunga yarasha bo'ladi.